Un sifati bu nafaqat ta'm va xamirning mustahkamligi, balki inson salomatligi uchun muhim omil hisoblanadi. Shu bois Yashil don zavodida ishlab chiqarilayotgan har bir mahsulot qat'iy sifat nazoratidan o'tkaziladi. Maxsus laboratoriya bo'limimiz muhim ko'rsatkichlarni muntazam tekshiradi. Professional laborant mutaxassislarimiz unning oziqaviy qiymati, namligi, oqsil miqdori va boshqa muhim xususiyatlarni tahlil qilib boradi. Bu esa mahsulotimizning doimiy ravishda yuqori sifatli bo'lishini ta'minlaydi. Shuningdek, ishlab chiqarish jarayoni zamonaviy texnologiyalar asosida tashkil etilgan bo'lib, xomashyodan tortib tayyor mahsulotgacha bo'lgan barcha bosqichlar qat'iy nazoratga olinadi. Bu esa bizning un mahsulotimizga bo'lgan ishonchni yanada oshiradi. Agar siz oliy navga ega, ishonchli va sifatli un izlayotgan bo'lsangiz, Yashil don eng to'g'ri tanlov. Sifat bizning eng ustuvor maqsadimiz.